O'zbekiston ulkan imkoniyatlar, bag'ringlik va insoniylik qo'nim topgan tabarruk maskan. Farzandi yiqilganda suyaguvchi, unga tayanch bo'luvchi, yaxshi va yomon kunlariga sherik, dardiga malham bo'luvchi xalq ham aynan mana shu zaminda istiqomat qiladi. Pok qalbi va ezgu niyati bilan olg'a qadam bosadi. Afsuski, ba'zan ular orasida noto'g'ri yo'lga kirganlari, bilibmi, bilmaymi, jinoyat sodir etganlari ham uchrab turibdi. Bu esa onadek qadrli tuproqqa xiyonat va noshukurlik belgisidir. Bundaylarning qismati tutgan yo'li havas qilar darajada emas. Buni har bir kun hayot isbotlab turibdi. Lekin tanlagan yo'lining noto'g'riligini bilib, aybiga iqror bo'lgan pushaymonlikni qalban his qilganlarni biz ko'ksidan itarmaymiz. Farg'ona viloyati Oltariq tumani Poloson qishlog'ida istiqomat qilgan 2000-yilda noqonuniy diniy oqim ta'siriga tushib, tegishli jazoni olgan va bugun ota uyiga qaytib kelgan Anvarjon Mirzarahmonov ham bosgan tikanining achchiq zahrini 19 yil davomida totishga majbur bo'ldi. Muhimi u vaqt o'tib, g'or yoshlik paytlari tutgan yo'lining noto'g'riligini tushunib yetdi. Şu peytleri yaşlı yani, girmeyen, tolmayan dedi. Hala bir fikri bir tohtamayan, görülmeyen peytiydi. Ama bu sakıp getirdiğim peytler dedi. Otamız hayat edildi, onamız yaşlıyımızda olanla ötüp gitken dedi. Şimdi bunlar ya biz kulak soğuma gelirken biz şimdi yaşlıya kalıp. Ama şimdi ki hayat tükürdü, harika, halatla başımızdan ötü. Bunlar diyen yüzde köp kıynap koydu. Ötüken ömrümce açın ama 19 yil aytishga oson muddat. Lekin bir o'spirin yigitning navqiron yoshi. Afsuski, Anvarjonning ana shu umri beboshlik paytida qilgan jinoyatining jazosini o'tash uchun sarf bo'ldi. Bu muddat ichida uning topganlaridan ko'ra yo'qotganlari ko'p edi. Juda ko'p narsani yo'qotdi 19 yilda. Juda katta yo'qotishlar bo'ldi. Ham hayotdan ham orqada qolib ketdi. Otamiz yo'qotdi, yana boshqa yaqinlarim ham ko'p olamdan o'tib qoldi. Qolaversa meni orqamdan juda ko'p qarindosh urug'lar, opalarim, singillarim jabr ko'rdi. Men tengi sinfdosh bolalarimiz, qizlarimiz ko'rib ko'pi mana navirali bo'lyapti. Qizini chiqargan, o'g'lini uylagan. Ularni ko'rib baribir xohlasangiz, xohlamasangiz shuncha yil hayotdan orqada qolib ketganingizni qiynalasiz. Shuncha yil umr o'tib ketganini ma'lum. Tinch yurtga bayramlar yarashadi deydi dono xalqimiz. Bu hikmatning mazmunini ba'zan anglasak-da, gohida uni yengilgina talaffuz qilamiz, gapiramiz. Tinchlik aslida naqadar qadri baland ne'mat ekanligini, hur va ozod yurtda emin-erkin yashash benazir boylik hamda baxtligini anglayvermaymiz. Yaqinlarimiz yoki tanish bilishlarning hayot yo'llaridagi noto'g'ri xatti-harakatlari sabab qonuniy jazoga tortilayotganini eshitsak, ana shu baxt va boylik qadri yuragimizni bir qadar chertib o'tgandek bo'ladi. Aslida ham bu kabi boyliklarning qadriga yo'qotilgandagina ko'proq yetiladi. Yosh yigitlik paytida bu ne'mat qadriga yetmagan Anvarjon Mirzarahmonovning ham ayni paytda bu boradagi fikrlari va qarashlari o'zgargan. Ozodlik juda katta ne'matini uni yo'qotib qo'yganingizdan keyin tushunasiz. Boshimizdan o'tdi bu narsani, uni tilini ifoda qilib bo'lmaydi. Har bitta insonda o'zini o'rni bo'ladi, hattoki o'sha vaqt kelsa bir do'shini eshitishlikka, hattoki o'sha xat kelsa uni xatlarni o'qiganingizda unchalik bir ta'sirlanasiz, yoki yig'lab ham yuborasiz bu narsani. Tilini ifoda qilib bo'lmasa ekan. Mana uni chiqib kelgandan keyin mana u narsalar xohlagan ishingizni qilishligi, sharoitlar bemalolligi, u juda katta ne'matligini o'sha haligi uni ichida yurganingizda bilinmasagina inson uni hali yo'qotib qo'yganingizdan keyin u narsani qadriga yetasiz ekan. Xudo xohlasa endi bu ne'matni yo'qotmaslikka harakat qilib undan buyog'iga unday narsalardan uzoqlashib ozodlikni qadriga yetib yashashlikka harakat qilamiz. Dilbandining dog'ida ado bo'lgan otasi uning yaxshi kunlarini ko'rish armoni bilan o'tdi.
Biroq qo'shni xonadonga kelin bo'lgan to'ng'ich opasi uning ana shu kunlarida suyanchiq va dardkash bo'ldi. Bugun esa ona o'rnida onalik qilmoqda. Endi ota uyining chirog'ini yoqadigan ukasi bag'riga qaytganidan mamnun. Mana ukam bugun qaytib kelib, xudoy bag'rimizda bo'lib o'tiribmiz. Xudo xolasa bundan baga kelinga bo'ldik, uylaymiz, joylaymiz. Xalqqa xizmat qilib, farzandlari ham el xalqqa xizmat qiladigan, xudoya xudoni ota-onasi roziligini oladigan, el xalqni roziligini oladigan farzandlar bo'lsin xudoyim. Bugun mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar mohiyati inson manfaatlari, huquq va erkinliklarini himoya qilishga qaratilgan. Buning nechog'lik haqiqatligini o'zimiz va o'zgalar hayoti misolida kuzatib boryapmiz. Zero prezidentimiz rahbarligida olib borilayotgan ishlar ham xalq roziligiga erishish, odamlarning o'z hayotidan mamnun va minnatdor bo'lishlari, o'tayotgan kuniga shukrona keltirgan holda yashashlarini ta'minlashga xizmat qilmoqda. Ayniqsa hayot so'qmoqlarda adashgan, o'zidagi diniy bilimning yetishmasligi sababli noto'g'ri ko'chaga qadam qo'ygan, jazoni ijro etish muassasasidan qaytganlarning yaqinlariga da bir olam quvonch ulashadi. Bu albatta mahalladagilarga ham ana shunday shaxslar bilan yaqinroq bo'lish, ularning muammolari yechimiga ko'maklashish, eng muhimi jamiyatning faol a'zosi sifatida shakllantirish majburiyatini yuklaydi. Mahalladagilar, faollar ushbu xonadonga tez-tez kirib turishdi. Ayniqsa, Anvarjon istiqomat qilayotgan qishloq ham obod qishloq dasturi asosida yangicha qiyofa kasb etdi. Ancha yillardan buyon qarovsiz qolgan ushbu xonadon ham binoyidek ko'rinishga kirdi. Bu yerda ham odam yashamagan, uylar ancha xarob holatga kelib qolgan. Mana hokimiyatlardan kelib, mana uylarimiz remontiga boshqasiga yordam berib, ancha ko'rkamlashtirib qo'yibdi. Uchun katta rahmat aytaman. Mana shu xonadonlarimiz shoshib tushayotgan edi. Mana mana chiroyli qilib qo'yishdi, rahmat. Mana shu xonadonimiz ham to'ldi. Mana chiroyli kelin kelsa yana chiroyli bo'lib ketadi. Tuman hokimligi, huquq tartibot idoralari vakillari va mahalla xodimlari Anvarjon bilan bir necha bor suhbatlar o'tkazishdi. Uning bundan keyingi hayoti qanday kechadi? U nima bilan shug'ullanadi va qay bir mablag'ning hisobiga yashaydi? Bu savollar albatta suhbatlar jarayonida o'rtaga tashlandi. Anvarjon Mirzarahmonovning fikrlari tinglandi. U olti ariqliklarning o'ziga xos dehqonchilik tajribasidan boxabarligi uchun ham bog'dorchilik uchun yer maydoni berishlarini so'radi. Shundan so'ng unga tuman hokimligi tomonidan 2 gektar ekin yeri uzumzor tashkil etish uchun ajratib berildi. Eng quvonarli jihatlardan yana biri shu kuni tuman hokimligining ekin yeri ajratish bo'yicha qarori va unga qo'shimcha tarzda xonadonga keltirilgan qora mol ham Anvarjon Mirzarahmonovga topshirildi. Mana bu kelinga sovg'a bo'ladi. Rahmat, rahmat. Rahmat, katta rahmat. Katta rahmat. O'zi borib ko'rdi, mana hujjatlari bilan hamma komissiyalar qo'l qo'ygan. Rahmat. Yerda ham borib ko'rsatib keldim. Rahmat, najoniy sog'. Katta rahmat, salomat bo'linglar. Albatta, bu damlar o'ta hayajonli kechadi. Anvarjon berilgan imkoniyatlardan samarali foydalanish va bildirilgan ishonchni oqlash harakatida ekanligini aytib o'tdi. Xalqimizda, yurtimizda, jamiyatimizda rivoji uchun qo'limizdan kelgan bor yaxshilikni qilishlikka harakat qilamiz. Bu imkoniyatlarni berib turgan yurtboshimizga ham kattadan-katta rahmat aytib, bu qilgan yaxshiliklarni oqlab, Xudo xolasa bundan buyog'iga to'g'ri xulosa yo'lda yurib, jamiyatni rivoji uchun qo'ldan kelgan bor yaxshilikni qilishlikka harakat qilaman. Bu mehribonchiliklarga kattadan-katta rahmat aytaman. Rahmat, sog' bo'linglar. Ma'lumki, xalqimizda kechirimlilik fazilati ustun. Shu sababli ham ayrim yurtdoshlarimizning bosgan noto'g'ri qadamini to'g'rilik sari burish, ularni ezgulikka boshlash yo'lida olib borilayotgan bu kabi ishlar ko'pchilik tomonidan ma'qullandi. Chunki bu jarayonga mahalla faollari va Anvarjon singari adashgan yigitlarning ota-onalari ham taklif etildi. Hayotning so'qmoq yo'llarida adashgan, bilib-bilmay noo'rin xatti-harakati sabab jinoyat sodir etgan va ozodlikka chiqarilgan Anvarjon Mirzarahmonovdek shaxslar bildirilgan ishonchni bir imkoniyatdek qabul qilishlari, uni oqlash yo'lida izlanishlari lozim.
Hunarli bir qizga unashtirilgan va yaqin kunlarda oila qurib, o'z mehnati bilan yurtimiz rivojiga hissa qo'shishga chog'langan Anvarjon ham shunday niyatda. Qilingan xatoni takrorlamaslik, buning uchun xushyor va ogoh bo'lish, niyatni yaxshi qilgan holda ish olib borish har kimning o'ziga, vijdoniga bog'liq. Muhimi har kim o'z vijdoni oldida mag'rur va xotirjam bo'la olsin. Unutmaslik kerakki, ogoh bo'lish va osoyishtalikning qadriga yetish hamda shukronalik bilan hayot kechirish kelgusida qilinishi mumkin bo'lgan xatolarning oldini oladi. Bizning asosiy maqsadimiz ham bunday shaxslarni mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning faol ishtirokchisiga aylantirish, farovon hayot kechirishiga ko'maklashish, ezgu maqsad va niyatlarga yo'ldosh qilishdangina iboratdir.